2016 yılı işler çıkarılgen sizlerge. 7 milyon 100 bin alıp geçerdi. 7 milyon dostlar. 100 bin son boş dolu bilen. Pasport evazge dostlar. Alıp geçerler 2018 yılı. Yapıyor. Elbette like basıp koyular. Hemen hem dostlar Instagram'daki, TikTok'daki cippillegen kızlarga dostlar. Hala ki ben oğlum ben. Kimsen köylüge geldim. Aşağılarga hem like de basıp ahtlar da 30 yürüpsiler dostlar. 100 bin son gel. Nix 2 ne madde yaptıklar? Naman geyler bom yazıp koyular komentarı gibi şutta da. Sparklar boşuna yap. Spark yılı ne çeki? Sparkımız yılı 2014. 14? 6 milyon 700 bin son bulup çıkıyor. Dostlar bana sizlerge 2 milyon, 2 milyon, 1 milyon, 1 milyon. Skitkeler dodası böyle yaptı bugün. Like basıp koyular maşetlere geçiyorlar. Hop akiler yine bir tane arsa bordo bana. 10 ton boşunağını korset yapıp skopçuluk aylı tolularını söyledi. Peki vit 15-16 bin beri yaradaki. Doğru et yaps. Gidralikalar bilen dostlar, benim ol korur aslar. Bu ne pul indi çepim? Ege maşinge 2 milyon skit yapı vardı. 5 milyon 700 bin son olsun. 5 milyon 700 bin son dostlar. Aksiyanı dodası bana su tekinin arka boş dolu bilen 1 yıldan 5 yıl geçe yaklaşanız. Assalamu alaikum, hürmetli vatandaşlar. Mahmudjon kanalının kadirli obunachilari. Dostlar, vatanım için, halkım için, sizler için tınıp tınçımasdan bugün xudo xolasa yangi video chiqargani keldim. Narxlar yanasini yaptı. O'zbegimiz xohlagan kunlar kelyapti dostlar. Ko'rib turgan mashinalar vaqti dostlar kimlar uchundir orzudir. Shaxsan men uchun dostlar birinchi mashina Matiz bo'lgan, orzu bo'lgan mashina olish. Juda u paytda qimmat ko'rganman dostlar. 4500 ga Matiz olib minganman jigarlar. Xohlasa erishamanglar, xohlasa erishinglar. Hozir xuddi shunaqa Matizlar dostlar kerak bo'lsa boru. 5 milyon 700 bin so'mdan akam o'zlari to'g'ri aytibman aka ish qilib, xudo xolasa qilib beraman deyapti. Aka charchamayapsizmi? Issiqlari, sog'lig'ingiz yaxshimi? Xudoga shukr. Jigarlar, soatimiz millari qaranglar, hozir 13:25 ni ko'rsatmoqda, ha? Va gradus gnetta bir do'stlar 38-40 gradus issiq juda bo'lyapti. Lekin xudo xolasa sizlar uchun jigarlar bosgan laykilar uchun, yozgan kommentariyalar uchun, kanalga obuna bo'lganlar uchun inshaalloh biz yomg'ir yog'sa ham, qor yog'sa ham, tosh yog'sa ham, issiq bo'lsa ham chotki qilib video qilamiz. Sababi mazaqsin xalqimiz mazaqsin. Salqinda tarvuz, kompot, ayronlarni qo'yib do'stlar telefonimga tikkalab videoni boshlaymiz akalar. Shepim, nima gap, nima yangilik obunachilarga? Rahmat. Harakatlar qilib beryapsizmi? Turibmiz. Mana kelishingizga yana bir narxlarni tushirib, bir qulaylik yaratib turibmiz. Hozir nechta mashinamiz bor aka bizda? Hop. 6'da, 8'da, 10'da maşınlarımız var hazır. 10'da maşınlarımız var. Ondan taşkara, bir yerde maşınlar yok maşınlarda. Bozorlar alıp keselerden, benim olur akeler çıraylı kılım. Nasiye sağdağa kıbır adı. Nasiye sağdağa gelirler. Leasing, hafta leasing. Mogo'ga bugün taşınıp yürüyemiz. Baran çoğrunda sizlerle manzil düşündürüp koyu dostlar. Namangan şahar, bir yerde dostlik sağdağa macuması var. En köp istekolat gönüm ona Globus. Globus Farm'dı. Şunun dokunu yonada dostlar Mogo. Lokasiyaga yozsanglar ham Mogo Namangan deb chiqib kelaveradi bemalol do'stlar va bu tomonda haligi ingliz tilini o'rgatadigan bog'cha bor adashmasam shundoqqina bog'chaning to'g'risida jigarlar kelaverasizlar. Aka endi o'zingizdan qolar gap yo'q. Kanalimiz obunachilari yaxshi ko'radigan Nexia'lardan boshlaylik aka. Bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarning sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlar oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Savdo internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz. Effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60%gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100%gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Beravering kamera. Dostlar, bitta like bosib qo'yinglar. Nur Muhammad aka ham obedga chiqib ketyapti. Yo'q aka, obunachilarga qilib beramiz deb obeddan ham qoldirdim dostlar. Mayli aka, xalq mazaqsin. Videoni tezroq joylab o'raylik deyapti. Shuning uchun obedga ham chiqarmadim. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Shepim, buni yili nechchi? 2016. 2016 yil ishlab chiqarilgan sizlarga. 1.6 motor. Ох, донс бру 6 гидравликалары бар досы. Подрамникларны карайлар бу тойчоды. Топ тоза машина. Краскасы тоза ям? Тоза. Юрганы канча буны? 200 000 юрган. Метаны бар? Бар. 200 000 юрган досларым, метан газлары бар. Бемол көрүшүлөр мүмкүн. Автомашинаны балонлар үкөжон дегенлерге, балонларга битта баха берасыздар. Хамда салон кысымдары ич дегенлерге мына салонлары. Көрүп бахасын бериңдер. Гап. Bo'laveradi. Aka nechi pul endi bu?
Bunimiz 90 million so'm, Mahmudjonaga. 90 million so'm. 90 million so'm bilan chiqarib beramiz boshlang'ich. 19 million so'm boshlang'ich to'lov bilan do'stlar chiqarib beramiz metan gazlari bilan. Texnik holat kraska-mraska hamma yo'q behijolati. Ko'rib, tekshirib olishaveradi. Yili yangi mashina yurgan qancha dedingiz? 200 ming. 200 ming yurgan do'stlarim. Bu ham do'stlar osha 1 yildan 5 yilgacha 12 viloyat murojaat qilaverasizlar. Navbatdagisi yana bitta do'stlar Nexia. Buni endi necha aka? 2014. 14. Lekin VIT 15-16 beraveradi aka. To'g'ri aytyapsiz. Kraskasi. Toza kraskasi. Kraskalari do'stlar toza. 177 ming yurgan. 177 ming yurgan do'stlarim. Avtomashina, motorlari 1.6, gidravlikalari ko'ryapsizlar. Metallari bor bunda ham do'stlar. Xudolasa pechat mashina navbatdagisi. Akkumulyatorlar yangi qo'yib, qada o'ylarini qildirib, tayyor qilib qo'yganmiz. Rasxoti yo'q. Do'stlar, mashina minsa Nexia 2000 1.6 mingin degan, sababi 1.6 ni kayfini boshqasi bera olmaydi do'stlar. Salonni ham pokiza qilib qo'yib ko'rayotgan bo'lsanglar, sideniyalarimiz do'stlar, barlari, patalki do'stlar, orqa tomonga tonirovkalar bemalol murojaat qila olasizlar jigarlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Buni narxi qancha akam? Xo'p, Mahmudjonaga buni 85 million deyapmiz. Aha. Agar mana shu etda indin yoki 2-3 kun ichida kelsa, chiroyli sketka qilib beraman o'zim. Etda indin yoki 2-3 kunda do'stlar keladigan bo'lsanglar va Mahmudjon kanalidan oldim desanglar, jigarlar, sketkalari bor. Bemalol murojaat qilasizlar. Chiroyli. Bosh to'lov qancha bilan bu Nexia aka? Aka, buni eng kamida 8.5 million so'm bilan beramiz. Aha. Endi unga nisbatan misol uchun kelishsa, mana shu 2-3 kun ichida kelishsa, hop, skidka qilib beramiz. 1 millionmi, 2 million skidka qilib bersak, shuni misol uchun 83 million bo'lsa, 8 million 300 so'm, 8 million 300 ming, 8 million 400 ming bilan olishlari mumkin mana shu. Gap yo'q. Demak, do'stlar, shoshilib qolamiz. Skidkalarni faqat meni obunachilarim olsin, radnoylar. Murojaat qilasizlar akalarim, 8 million 300 ming so'mga Nexia 2 nima deyapti akalar? Namanganlar bormi? Yozib qo'yinglar kommentariyaga biz shu yerda deb. Sparklar boshlanyapti. Spark yili necha aka? Sparkimiz yili 2014. 14. Aha. Benzinda 175 ming yurgan. 175 ming yurgan do'stlar, benzinda mashina. Kraskasi toza, ikkinchi payisi ABS, katta motor, konditsioner. Xo'p, mexanika korobka ekan do'stlar bu. Katta motor, konditsioner, xullas mashina. Yurish turishda umuman kamchiligi yo'q. Kamchiligi yo'q. Nech pul bu aka? Buni o'tkazib 90 million degandi aka. Aha. Kelishingizni 1 million skidga qilib qo'ydik. 89 million. Ko'proq gap tursam bo'lar ekan, 1 million 1 million skidga qilib olasiz. Gap yo'q jigarlar. Aka, o'tgan safar ham aytdik, hamma mashinaga 1 milliondan skidga qilib yubordingiz. Bu safar nima bo'lyapti aka? Shu 1 milliondan. Hammasiga 1 milliondan. 1 milliondan. Yana boshlandi do'stlar, raspradaja 1 milliondan. Gap yo'q. Shuni necha million chiqyapti bu bosh to'lov? Buni aka 18 million bilan chiqar edi. Hozir 1 million tushirganimizga hisobiga 17 million 800 ming so'm bilan chiqadi. Mana do'stlar. Bir 15 million puli borga ham harakat qilib ko'ramiz aka. Aka, mana dokument qanaqa kerak sizlarga? Yangi olayotgan mashina kelganlarga. Dokument aka, pasportlar kerak, qaravalar kerak. Bo'ldi. Kredit tarixlar zo'r bo'lsa muammosi yo'q, chiqaveradi. Gap yo'q do'stlar, bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Keyingisi Matiz so'raganlarga. Matizimiz 2018 yil aka bu. Aha. 119 ming yurgan. Kraskasi ashyo 10 kilo deb petno bor uchida. 10 kilo da do'stlar, petno uchida bor ekan jigarlar. Mana mashinada bor ekan. Aha. Yurgani qancha bunaki? 119 ming. 119 ming. Eshiklari shunka bo'lgan. Gazi bor, yangi. Sizlar ham svejiy holatda. Poliglar, magnitofon, chexol torpedaning ustiga do'stlar, orqa tomon barlarni ham ko'ryapsizlar, tomlarini ham holatlari. Motor hada bo'yi behijolat. Zo'r behijolat. Gazi bor dedingizmi buni? Gazi bor. Nech pul endi bu aka? Aka, 72 million edi. 72 million. 71 million qildi, 7 million 100 olib ketishardi. 7 million do'stlar. 100 ming so'm bosh to'lov bilan pasport evaziga do'stlar olib ketasizlar 2018-yil. Gap yo'q. Bemalol murojaat qilasizlar. Oldilarini ham ko'rish. Endi aka, hamma videoda so'rashga majburmanda, chunki bu biz vazifamiz. Qarang, mashinani olgandan keyin olgan odam chetga chiqib ishlashi, mashinani haydab chiqish haqida bitta ma'lumot berib yuborsangiz. Hop, bizdan olgan mijozlarimizga hech qanaqa taqiq yo'q. Aha. Mashinadan tashqari o'zlari chiqib bemalol Rossiyaga borishadi, Amerikaga borishadimi, oylik to'lovlarni muammo qilishmasa hech qanaqa taqiq yo'q. Mashina o'zlari nomida bo'lgan taqdirda ham muammosi yo'q, chiqaveradi. Chiqaveradi. Gap yo'q do'stlar. Keyin qarang, sizlarda nalichida yo'q mashina, lekin bozordan olib kelsa, uning imkoni bormi? Albatta bor.
agar bizda kelishadi, ko'rishadi, mashin bizdagi mashinalar ma'qul kelmasa, biz talablarga tushadigan yili eng past 2014-yildan yuqori bo'lgan mashinani olib kelsa qilib beramiz. Gap yo'q. Do'stlar, telefon qilasizlar, bemalol gaplashamiz. Tak, aka, boshda aytgan mashinangiz endi mashin mashinada, to'g'rimi? Nech pul bilan chiqyapti bu bosh to'lov? Buni aka, asl 60 millionli mashina edi. Xo'p. Mashina 57 million so'm qilib qo'ydik. 57 million so'm qilib qo'ydik, do'stlar. 3 million tushibordingizmi bundan? 3 million tushdik. Ha? Voy, maladets, do'stlar. Bu yana do'stlar avtomat korobka. Yili necha aka buni? 2013. 2013. Kraskasi qanaqa? Kraskasi petnosi bor, 1-2-3 ta. 2-3 ta joyda petnosi bor. Yurgani chaki? 161 ming. 161 ming, do'stlar. Bemalol murojaat qilasizlar. Ana sizlarga ko'ringlarchi holatini akalarim. Avtomat, Lacetti rul, bar, chexol, patolog, xullas, opaxonlar ham bemalol olib ketsa bo'ladi ekan. Bitta telefondan ham arzon, do'stlar. Nech bo'ldi degan bitta aytding bosh to'lovni? 5 million 700 ming so'm olsa bo'ladi. 5 million 700 ming so'm, do'stlar. Aksiyani dodasi mana suv tekin narxga bosh to'lov bilan 1 yildan 5 yilgacha gaplashamiz, olib ketinglar. Yonida yana bitta mashinalarimiz bor. Buni yili necha aka? Bunimiz yili 2016-yil. Bunisa? 16. Yangi ekan yili. Kraskasichi? Kraskasi aka, ikkita detalda petnosi bor buni ham. Ikkita detalda petnosi bor. Aha. Yurgani qancha? 100 ming. 100 ming yurgan, do'stlarim. Texnik holati, motor xadavoylari? Motor xadavoylarini qildirib qo'yganmiz. Aha. Motorda ishi yo'q. Xadavoylarni yangi chiqarib tayyorlatib qo'ydik aka. Tayyorlatib qo'ydik, do'stlar. Bemalol murojaat qilasizlar. Orqa tomon bagajlari, metan gazlari, xullas mashinani chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Nech pul endi bu? Bunimiz 70 million so'm edi. 69 million so'm qilib qo'ydik. 6 million 900 ming so'mdan olsangiz bo'ladi. 6 million 900 ming so'm bilan, do'stlar, olsanglar bo'ladi. Bemalol telefon qilinglar. Gap bo'lishi mumkin emas. Yonida yana bitta o'q turibdi. Tak, 2015-yil. Bu 2015. Bu haqiqiy MX ekan-a, pozitsiyasi 2 ekan. MX. Konsenseri bormi yo'qmi buni? Yo, konsenseri yo'q buni. Konsenseri yo'q, pozitsiyalari 2 MX, do'stlar. Ko'ringlarchi, Lux salon polning patologlarini ko'rsatib qo'ying, Patolog Alicantara bo'lib yotibdi, jigarlar. Bosib o'zi neba qilib qo'yish kerak. Yaxshi. Motorlari chipka jonim, ora-orada ko'rsat deganlarga mana ko'rsataman, jigarlar. Gidravlikasi bor, metan gazlar o'rnatilgan, motorlarini ham holati. Motorlar yangi. Mana salafanlari bilan. Yurish-turishda kamchilik yo'q. Xudo xolasa yaxshi aka. Xudo xolasa yaxshi. Puli qancha shepim buni? Buni 6 million 600 ming so'm bilan olib chiqsa bo'ladi aka. 6 million 600 ming so'm bilan, do'stlar, olib chiqib ketinglar mana. Gap bo'lishi mumkin emas. Aka, yana bitta savolni endi ora-orada beraman. Barter yo'llari qanaqa bo'lyapti? Barter? Aha. Xo'p, barter kelishadigan bo'lsa, aka, aytdim, bizda oxirgi oylikdagi mashina bo'lishi kerak. Xo'p. Biz talablarga tushsa, mashinalarni olib qolishimiz ham mumkin. Aha. Olib qolib, boshlang'ich to'lov to'lab, o'zlarga yoqqan o'zimizdagi mashinani olsa bo'ladi. Tushunarli. Osi yo'q. Bemalol uni ham bir ilojini qilsa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Gap yo'q. Keyin ko'pchilik yana savol beryapti. Qimmatroq mashina deyapti, masalan, Cobalt, Gentra. Aha. Tracker so'raganlarga Malibu 1, shular haqida ham bir og'iz ma'lumot bersiz. Aka, unaqa katta mashinalarni ham qilib beramiz. Qiziqtirgan mijozlarimiz kelishsa, kanalni gaplashib olamiz. Bizda shunaqaki, aka, yil eng past 2014. Yana qaytaramanda. 14 dan yuqori bo'lishi kerak. I maksimalni moliyalashtirish 150 million so'mgacha bizda. Aha. Ransiyasini berib yuborsa, biz o'sha hisob-kitobni qilib chiqarib beramiz. Gap yo'q. Keyin qarang, Gentrami, Malibu 1mi, 2mi? Nalichida hozir mashinalar turibdi. Pulim naqd keldim desa, qancha muddat ichida mashinalar minib ketadi? Xo'p, aka, kelgan mijozga maksimalni biz harakat qilamiz. Aha. Issiq kunida qiynalmasa, mana ofislarimizni muzlatgina dam olib turishsa, xo'p, harakat qilib 2 soat, 3 soatda chiqarib yuboramiz, aka. Gap yo'q. Agar bozordan olib kelsa qanaqa bo'ladi, aka? Bozordan olib kelishadigan bo'lsa, aka, ozgina bir 2 kun kutishadi. Sababi nomer texpasportlar almashib, shunga ushalib qolishlari mumkin. Gap yo'q. Do'stlar, davom etamiz. Best turibdi mana bu yerda. Best buni yili necha aka? 2018 bunimiz. 18 mi yili? Albatta. Gap yo'q. 18, do'stlar. Mana sizlarga ko'ringlarchi, Merz deflektor, bu yoq, do'stlar, Jaguar sedanlari bilan mashina haqiqiy 5 ta ekan, aka? 5 ta. Best bu o'sha Matizlarda biri olsa, do'stlar, chopadiganidan.
Ravonda eksportga chiqdi. To'rttalik motor do'stlar, metanlari bor, gazni ham to'ldirib qo'yib, 200 davleniya bilan. To'g'ri ko'rsatyaptimi bu aka? Gap yo'qmi? 200 davleniya bilan do'stlar, gazlar, gidravlikalari bilan do'stlar, bemalol ko'raverasizlar. Bu nech pul endi, shepim? Aka, mashinaga 2 million skidka qilib yubordik. 2 million skidka qilib yubordingizmi? Yana bo'lmasa. Aha. Xo'p, bunimizni aka hozir ushtirishida 6 million 900 so'mni olib ketsa bo'ladi. 6 million 900 so'm bosh to'lov bilan do'stlar, bunga ham 2 million skidkasi bilan qilib beryapmiz. Murojaat qilasizlar 1 yildan 5 yilgacha do'stlar. Buning nima aytsak? Xo'p, bunimiz 2015-yil. Aha. 120 000 yurgan. Xo'p. Oldi kirloda eshik bilan yengil rixtovkasi bor. Oldi kirloda eshik bilan rixtovkasi bor do'stlar. Avtomashina mana oldilarni ham bitta ko'rinishlari. Yurgani qancha buni? 120 000 aka. 120 000. Motor hadavoy bexijolat. Zo'r. Yurishtirishda kamchilik yo'q. Yo'q, yo'q, tayyor aka. Ham yo'q do'stlar, zo'r yurishtirishlardagilarim kamchilik yo'q, hammasi tayyor, murojaat qilasizlar. Nech pul bu aka o'zingizlarga? Buni aka bunga ham 2 million skidka qilib beraman. Bunga ham 2 million skidka. 6 million 700 000 so'm olib chiqishadi. Do'stlar, mana sizlarga 2 million, 2 million, 1 million, 1 million. Skidkalar dodasi bo'lyapti bugun. Like bosib qo'yinglar mashinalarga jigarlar. Xo'p, akalar, yana bitta narsa bor-da, mana 10 ta mashinani ko'rsatyapmiz. Ko'pchilik oylik to'lovlarini so'raydi. Unilasiga ham do'stlar oylik to'lovini aytib chiqadigan bo'lsak, vaqtdan ancha yutkizib qo'yamiz. Sizlarda vaqtlarda o'lyapmiz. Bundan ko'ra tas-tas tez-tez hammasini telefon qilsanglar, lekin любой время ma'lumotlar beriladi. Mahmudjon aka, bitta narsa qo'shimcha qilib ketay. Aha. Telefon qilishyapti mijozlarimiz. Aha. Endi bizda ofisga ham mijozlar ko'p keladi-da. Xo'p. Ular bilan muloqot qilib turganimizda ololmay qolamiz yoki kechqurun qilishadi. Shunaqa paytlarda SMS yozib yoki Telegramdan shu yozib qo'yilsa, biz javob beramiz albatta. Gap yo'q. Hali xafa bo'lishyapti-da ko'pchilik, telefon ko'tarmayapsizlar. Endi yana bitta narsa do'stlar, bu akalarimiz bitta, ikkita, uchta, to'rtta bo'lishi mungkin-da, lekin sizlar do'stlar 1000ta, 2000ta, 10000ta aslar shunaqa vaziyatda ham hisobga olib qo'yinglar jigarlar. Shuning uchun albatta telefon qilib yoki Telegramdan yozsanglar javob beriladi. Yili necha aka buni? 2017. Kraskasichi? Kraskas petnosi bor, ikkita detalda buniki aka. Ikkita detalda do'stlar, petnosi bor. Qaysi detalda aka? Op. Qachon oldi kirlovda? Mana shu yerda? Aha. Keyingisi orqasida bo'lishi kerak. Orqa kirlovda bo'lishi kerak do'stlar. Murojaat qilasizlar. Motorlarimiz ham mana chista turibdi. Rasxodlar yo'qmi? Yo'q, to'g'ri. Hadavoy garovkalar bexijolat. Hadavoylar qildirib qo'yganmiz. Nech pul bu aka? Shuni 65 million so'mida aka va'da berganman, 1 million. Sizlarga, Mahmudjonga, ha? 64 million, 6 million 400 000 so'm olib ketsa bo'ladi. 6 million 400 000 so'm bilan do'stlar, bu ham ras prodaj olib chiqib ketsa bo'ladi. Oyog'ida archa balonlar. Oho! Aya, haqiqatdan ko'rsatmayapsizmi? Mana do'stlar, yangi ekan lekin balonlar. Yaxshi. To'ralasi ham shunaqami? Ha, to'rttasi. To'ralasi ham do'stlar mana shu holatda. Yumshoq balon, haqiqatdan gap yo'q. Zo'r balon. Akalar, telefon qilamiz, murojaat qilamiz, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Filiallarni so'rashyapti ko'pchilik do'stlar. Filiallarimiz aka O'zbekiston hududi bo'yicha 8 ta viloyatda filialimiz bor. Aha. Vodiyda, Namangan bilan Andijonda. Hop. Voqo taraf. Qarshi, Termiz, Buxoro, Navoiy, Samarqand, Sergelida bor. Gap yo'q. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar, aloqaga chiqasizlar. Biz hozir akalar Namangandagi filialida video qilyapmiz. Kelib qo'ylar, mana shu yerda 10 ta mashinamiz nalichada turibdi. Sizlarga kerak bo'lgan mashinalarni ham kerak bo'lsa zakaz qilib ketsanglar, zakaz bo'yicha topib beradi akalarimiz, muammosi yo'q. Ofislarimiz mana do'stlar, Mogo. Adres tushuntirdim, bu yerda Globus, bu yerda Do'stlik majmuasi. Nomerlarni qoldiraman, chiroyli qilib olib ketaman. Kelishadigan bo'lsa, Telegramdan lokatsiya deb qo'ysam, sirasi tashlab beramiz. Gap yo'q aka. Ma'lumotlar uchun katta rahmat aka, sog' bo'ling. Kelishaveradi. Lekin aka, gap. Videodagi gap bilan kelgandagi bir xil chiqish kerak aka. Albatta. Chotki qilib do'stlar, 2 million, 3 million, 1 million so'mdan raspradajan skidkani qo'yardi akajonlarim. O'zlaringiz tatib qilinglar. Sizlaringizda taslar albatta like bosib qo'yinglar. Hamon ham do'stlar, Instagramdagi, TikTokdagi jippillagan qizlarga do'stlar, hali men olimman, kimsan, ko'laga keldim. Mana shunaqalarga ham like deb bosib vaqtlarni o'tkazib yuribsizlar do'stlar. Bizga o'xshaganlarga like deb bossanglar jigarlar, biz yana ham sizlar likinglardan motivatsiya olib, narxlarni yana tushiramiz. To'g'rimi aka? Xudo xolasa. Sog' bo'linglar akalar, yaxshi kunda xizmatingizlardan men o'zlaringizni tilaklar. Rahmat hammaga. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.